Ko'zlarda yosh, qadlar bukilgan Maradona muxlislari uni yod etishmoqda. La Bombonera Maradona va uning sobiq futbol jamoasi vatani. Bu yer norasmiy ziyoratgohga aylandi. Bugun Buenos Aires, butun Argentina uning rang-barang va g'alabalarga to'la hayotini bayram qilmoqda. If you want to know what Maradona meant for Argentinians, Argentinaliklar uchun Maradona nimani anglatishini bilmoqchi bo'lsangiz, Buenos Aires markaziga keling va yuzlab muxlislarning Boca Juniors kiyimlarini kiyib hayqirishlari hamda yig'lashlarini ko'ring. Es eterno y acaba sigue siendo historia. U abadiydir. Diego tarixda yashashda davom etadi. U bizni dunyoga tanitdi. Yig'lagim kelyapti. Argentina ketdi. Bugun Argentina o'ldi. Chempionlar ligasining har bir o'yinida uning xotirasi uchun bir daqiqa sukut saqlanmoqda. O'yinchi va murabbiylarning yangi avlodi buyuklardan biri bilan vidolashmoqda. He made the world football better. U futbolni yana ham yaxshilagan edi. Uning Italiya janubidagi Neapoldagi faoliyati, Argentina milliy jamoasidagi o'yinlari, ayniqsa 1986-yilgisi unutilmas va betakror edi. Ispaniya, Italiyada qayg'u, ammo Diego'ning vatani aza tutmoqda. Dunyo futbol afsonasidan ayrildi. Ammo bu mamlakat suyukli o'g'lonlaridan birini yo'qotdi.